qozonadigan bo'lsa, ular o'z hisobidagi ochkolar sonini 11 taga yetkazib, 5-chi o'ringa ko'tarilib olishadi. Mana ekraningizda Namangan haqiqatan ham oxirgi paytlarda mana shu islohotlar olib borilyapti barcha sohada va hozirgi paytda juda ham go'zal bir ko'rinishga kelgan va stadionning yuqoridan ko'rinishi o'rindan turib oldi. Demak, diqqatingizni mana shu vaziyatga qaratamiz. Top o'yinga kiritib berildi. Xavfli vaziyat va gol. Bunyodkor uchrashuvda hisobni ochyapti. Rustam Ashurmatov golni o'ziga xos tarzda nishonlashmoqchi. Hozir ko'ramiz. Nimaga bunday? Nimaga Nurmatov? Demak, bu tug'ilajak chaqaloqqa bag'ishlanyapti mana shu gol. Shahzod Bek Nurmatov takrorlab qani ko'rishimiz kerak. Endi Shahzod Bek Nurmatovni tabriklashmoqda, lekin bilasizmi, hozir Aliyev topni o'zi saqlab turdi, chap qanotga topni yetkazib berdi. Turg'unboyev topni sheriga yetkazib berdi. G'ofurov, xavfli vaziyat, darvoza bo'sh, gol! Gol! Navbahor uchrashuvda hisobni tenglashtiryapti Ne'mat Inyats. Oxiri o'z maqsadiga erishdi Ne'mat Inyats. Juda chiroyli kombinatsiya, juda ham chiroyli kombinatsiya. Navbahor hisobni tenglashtirmoqda, 1-1. Qara, hammasi markazdan boshlandi. Aliyevga ham tasanno, Azamjon Aliyev ko'rdi chap qanot bo'shligini va to'pni sherigiga yetkazib berdi. Azizbek Turg'unboyev ham qanday o'ynayapti? G'ofurovga. Mirzoqit G'ofurov oxirigacha bordi, to'pni sheriklariga yetkazdi. Demak, 1 2 3 4 5 ta futbolchi asosan mana shu golni yaratdi. Ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan. Kechmoqda, shoshilishyapti. Shoshilishyapti. Ko'pchilik bo'lib maydonning ikkinchi tomoniga yetib kelishdi Aliyev. Aliyev yiqilib tushdi va to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi, lekin o'yin qoidasi buzilganligini ko'rsatmoqda Ravshan Ermatov. Navbahorda hozir mana shu uchrashuvda g'alabani ilib ketish uchun juda yaxshi imkoniyat bor. Jarima zarbasi, qadrli do'stlar. Jarima zarbasi bu uchrashuvdagi so'nggi vaziyat bo'ladi. Navbahor g'alaba qozona olarmikan? Barcha o'rnidan turib oldi qadrli do'stlar. 22 mingga yaqin futbol ishqibozlari o'rinlaridan turib olishdi. Azizbek Turg'unboyev to'pning yonida. Bu so'nggi mana shu uchrashuvdagi so'nggi vaziyat bo'ladi. 7 ta 8 ta futbolchi jarima maydonchasi yaqiniga kelishgan. Demak, diqqatingizni mana shu vaziyatga qaratamiz. To'p tepib berildi, xavfli vaziyat, zarba, gol! Gol! Gol, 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 gol! Navbahor ikkinchi golni urmoqda. Jahongir Mehmonov, Jahongir Mehmonov mehmonlarni hozir ikkinchi gol bilan siylayapti. 2-1. 2-1 Navbahor so'nggi daqiqalarda g'alabani ilib ketyapti, qadrli do'stlar. 2-1 bugun Namanganda juda katta bayram bo'lishib turgan gap. Qarang, muxlislarga e'tibor bering qadrli do'stlar. Ular haqiqiy 12-chi o'yinchi bo'lishdi. Ular bugun Navbahor jamoasining qo'lga kiritayotgan g'alabasida eng katta ishni qilib berishdi. Ha, yana bir bor tan beraman mana shu namanganlik futbol ishqibozlariga. 2-1, 2-1 Navbahor jamoasi a'zolari Bunyodkorga mana shu Superliga bahslaridagi birinchi mag'lubiyatni taqdim etishmoqda. Jahongir Mehmonov, qarang, qanday qilib yetib kelyapti vaziyatga va chap oyog'i bilan to'pni raqib darvozasiga kiritdi. Ravshan Ermatov uchrashuvga yakun yasab beryapti. Navbahor Bunyodkor jamoasini 2-1 hisobida mag'lubiyatga uchratib, juda ham qimmatli 3 ochkoni qo'lga kiritmoqda. So'nggi daqiqalarda Ilhom Mo'minjonovning xursandchiligi. Lokomotiv jamoasi 2-0 hisobda mag'lubiyatga uchratilgan edi. Bugun esa Bunyodkor ojiz qolmoqda. Navbahor jamoasi oldida hozir hakamlar bilan tortishish befoyda, qadrli do'stlar.
Ravshan Ermatov sariq kartochkalarni ko'rsatishni davom ettiryapti. Navbahor qimmatli 3 ochkoga ega bo'ldi va 11 ochko to'plab Nasaf jamoasiga yaqinlashib oldi. Mana sizga futbol, mana sizga uchrashuv. Navbahor jamoasi a'zolari oxirigacha g'alaba uchun kurash olib borishdi. Bugun ochig'ini tan olaylik, Bunyodkor ham bo'sh kelmadi. Bunyodkor ham g'alaba uchun o'ynadi. Ular ham hujumga o'tishdi, hujumga zo'r berishdi. Lekin oxir oqibatda so'nggi daqiqalarda gol urgan Navbahor g'alabani ilib ketmoqda. Qadrli do'stlar, faqatgina Superliga bahslariga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q.